Ey, senga qiz bola tegadi. Hali turmushga chiqmagani tegadi. Shunaqa deb o'ylaysanmi? Ey, javob. Qizimga olib kelgan hali Barbini ko'rib, o'g'lim endi chiroyli pavk olib kelib berasiz deb tug'olganini qara. Qaraverasizmi? Hozir o'rtoq. Choy. Ishingni qil. Rahmat. Yangilik bormi? Bo'p qolar, xudo xolasa. Bo'ladiganicha 7 yilda bo'lardi. Menimcha boshqa variant qilib ko'rishing kerak, u. Shunaqa deb o'ylaysanmi? Конечно. Hali yoshsan, нормальный joyda ishlaysan, puling ko'p. Kimlar senga qizini bermaydi, kimlar senga tegmaydi? Oshirvording. Ey, senga qiz bola tegadi. Hali turmushga chiqmagani tegadi. Shunaqa deb o'ylaysanmi? Ey, javob. Любой qizi bor xonadonga sochib jo'nat. Ertaga senga qizini beradi. Unda san seningni ber. San jinnisan? Sen ham hali turmushga chiqmagan u, hali qiz bola. Hozir nima deding o'zi? Ha? Qiz bola tegadi sanga dedingmi? Ha? Yaxshi joyda ishlayman. Pulim ko'p, hali yoshman. Любой xonadonga kirsak qizini beradi dedingmi? Sani uyingga ertaga soch jo'nataman. Javob sening uyga beraman. Berasanmi? San chestga tegishib o'tding o'sha bola. Sen meni chestimga tegyapsan. Nafaqat meni, balki Jamshidni ham chestiga tegyapsan. Bilmasmiding yo xotinim Jamshid singlisiligini? Ha? Haligi o'rtoq. Menga qara. Bugundan boshlab biz uyimizga kirish, Jamshidlar uyiga kirish senga zapret. Tushundingmi? Xush kelmading. Xush ko'rmadik. Ko'taril.